barcha maqtovlar va allohlar alloh taologa tegishli. Biz onamizdan maqtaymiz, onamizdan yordam so'raymiz, onamizdan yordam so'raymiz. Nafslarimizning buzuqligidan, amallarimizning nosharidan alloh subhanahu va taologa sig'inamiz. Kimni alloh taolo to'g'ri yo'lga chiqarsa, uni hech bir kim adashtirmas. Kimni adashtirsa, uni hech bir kim to'g'ri yo'lga chiqara olmas. Shahidlik beram, Allohdan boshqa hech bir ilah ibadat qilmaydigan, qabulatirgan zot yo'q, uning tengdoshi yo'q. Ham shahidlik beram Muhammad sallallohu alayhi va sallam, uning qulo ham ichisi, ona ona ahli bayti yaqinlarida sahabalarga, tabiiyatlarga, ham ularning yo'lini davom etuvchi barcha mu'min musulmonlarga Alloh taolaning rahmati ham mag'firati bo'lsa edi. Bugun biz o'zimizga pul solu turunda bo'lashaq. Rasmiy statistika bo'yicha dunyoda yaqincha 1 millionga yaqin kishi o'z-o'zina pul sola yil sayin. Bu o'mishli, ya'ni maqsadlarga erishgan kishilarning soni. Endi o'zlarini pul solib, maqsadlarga erisha olmagan kishilarning soni 20 millionga yetadi, xabar etadilar. 2007 yilda Rossiyada 20100 kishi o'z-o'zina pul sola. Ham endi pul soluvchi kishilar orasida foy o'rniga musulmonlar da bor. Endi har birimiz bilamiz, Alloh taolo har bir kishiga jonni amanat etib bergan. Amanat bu soqlarga tiyishli bo'lgan narsa. Shunga ko'ra jon u bek qadrli narsa. Kishi Alloh bergan jonni umri bo'yi soqlarga tiyish. Jonni soqlov bu o'z-o'zinga ziyon keltiruvchi, halokatga olib boruvchi butun narsalardan saqlanishni anglatadi. Bu endi og'irgan vaqtda davolanuv, masalan, mashinada borganda tezlikni orttirmoq, chamadan tezlikni orttirib, ham endi tushunkilikka berilib, o'z-o'zinga pul solmoqdan endi pul solmoq. Ya'ni jonni saqlanuv ishini oladi. Hozirgi zamonda endi bek ko'p ishlar o'z-o'zina pul soluvchilar, ularning qaydirlari endi bog'va osili nimani ulalar, uylarni o'tiralar, qaydirlari og'u ishib, o'z-o'zlarini o'tiralar, qaydirlari ishab qoldilar, qaydirlari endi biyik binolarga minib, biyiklikdan sekiralar, o'z-o'zlarini tashlaylar. Ham endi shu aytdik, o'z-o'zina pul soluvning sabablari bek ko'p, ham bek turli. Endi hozirgi vaqtda shularning eng keng taralgani yaratgan kishi bilan ayrilishuv, g'oilada xotin bilan er bilan xotinni orasida har vaqt qizg'ish, talash bo'lishlari, ishsiz qoluv, burushqa botuv, kishilik, narkomaniya ham boshqa shunday sabablar orqali endi shu sabablar endi kishini o'z-o'zini o'ldiruvga sabab bo'ladi. Islom dinida o'z-o'zini o'ldiruv bek zo'r gunoh. Alloh taolo bu g'amandan gunoh ham harom ekani Qur'onda aytgan: "A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Va la taqtulu anfusakum innalloha kana bikum rahima." O'zingizni o'ldirmagiz, durustlikda Alloh sizga qarata rahimli bo'ldi. Shular Muhammad sallallohu alayhi va sallam o'z-o'zinga pul solishning zo'r gunoh ekanligi to'g'risida aytgan Abu Hurayra radhiyallohu anhudan keltirilgan payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytgan: "Kimda kim tog'dan sekirib o'zini o'ldirsa, jahannamdan langi qolgan qanda tog'dan sekirashak. Kimda kim og'u ishib o'zini o'ldirsa, qo'lindagi og'uni tutib jahannamdan mangi o'sha og'uni ishib azoblanashar. Kimda kim temir bilan o'zini o'ldirsa, jahannamda mangi qolgan qanda qo'lindagi o'sha temir bilan qursog'ini qodayashar" deydi. Ana bu hadisdan anglashilganicha kishi o'z-o'zina biror narsa bilan pul solsa, jahannamda o'sha narsasi bilan g'azablanishar. Ham endi
endi u shu jahannamda manga yoki bek uzoq vaqt jazolanishar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam boshqa bir hadisda aytdi: "Kimda kim o'z-o'zini biror narsa bilan o'z-o'zini biror narsa bilan o'ldirsa, jahannamda shunday g'azab bilan azoblanishar" deb bir hadisda aytdi. Al-Hafiz ibn Hajar rahimahulloh aytgan: "Kishining o'z-o'zini qarata jinoyat qilgan gunohasi boshqa kishini o'ldirgan darajada" deydi. Chunki jon u qonunniki tugul, u jon Alloh taolaniki. Ham shuna ko'ra u Alloh ruxsat etgan narsalargagina u jonni qullana oladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan keltirilgan u suyli bir vaqt deb biz payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan Hunayn sug'ushida qatnashdik deb. Shunda u o'zini musulmon deb otovchi bir kishini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, u jahannamda bo'lasan deb. Ham sug'ush boshlandi. Bu kishi endi bek qoti botirlik ko'rsatib sug'ushar. Ham endi jarohatlanib so'ngan endi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga shu kishini shunday botirlarcha sug'ushib jarohatlanganim ham so'ngan endi o'lgani to'g'rida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga kishilar aytadi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadi, u deydi jahannamda bo'lasan deb aytadi. Kishilar endi shiklanib qo'yalar, ham endi shu kishilarning orasidan bir kishi aytadi, u deydi o'z o'limi bilan o'lmadi, o'sha jarohatlardan og'irligini sabr eta olmasa o'zim qodam o'tirdi deb aytadi. Ham shunda endi shu xabarni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga yetkiradi. Ham endi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu so'zlarni eshitgach, Alloh buyuk, men o'zimdan Allohning quli ham payg'ambar ekanini shohidlik beraman. Ham shundan Bilal radhiyallohu anhuga aytdi, kishilarni shoqir ham ayt, jannatga boradigan musulmonlargina kirar. Durustlikda Alloh taolo bu dinni gunohli kishilar orqali da nig'ita deb aytadi. Jundub radhiyallohu anhudan keltirdi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dan xabar edi, bir kishi jarohat orqasida o'zini o'ldirdi. Ham shundan so'ng Alloh taolo aytdi, hadis qudsida qo'lim o'z-o'zini o'ldirib meni uzdi, shunga ko'ra men unga jannatni harom qilaman, harom qildim deb aytgan. Ya'ni bu hadislardan o'z-o'zimni o'ldiru jahannamda mangi qolar deb aytiladi o'sha hadislarda. Islom olimlari anglatuvicha, agar kishi o'z-o'zini o'ldiruvni ruxsat etilgan amal deb sanasa, u endi jahannamda mangi qolasan. Endi o'z-o'zini o'ldiru gunohli amal deb tonib o'z-o'zini o'ldirsa, u shuroqda endi u bek uzoq vaqt, ya'ni Alloh taolo tilaganiga qadar u jahannamda bo'lasan. Agar endi Alloh taolo tilasa, u jannatga kirar. Agar tilasa, endi g'azobli. Lekin endi durustligim, eng durusi endi Alloh taologa bilishi. Ko'pchilik olimlar aytuvchi, o'z-o'zini o'ldirgan musulmon kishi u yo'qlar, kafinlanar, ham endi janoza namozi unga o'qiladi. Boshqa kishilarga saboq, ya'ni dars bo'lsin uchun sunnat bo'yicha janoza namozini yani o'z-o'zini o'ldirgan kishiga janoza namozini imom yoki zo'r g'alib kishi o'qimaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bunday kishilarga namoz o'qib turgan bo'lgan. Jabir ibn Samura radhiyallohu anhudan xabar etilgan, bir vaqt payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yonida o'z-o'zini o'tirishi kishini olib keladilar. Ham endi u o'g'a janoza namozini o'qimagan. Yani bu hadisni olimlar anglatadilar. Yani Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'z-o'zini o'tirgan kishiga namoz janoza namozini boshqalarga dars bo'lsin deb, boshqalar bu gunohdan saqlansinlar deb onun uchun namoz o'qimagan deb anglatadilar. Islom dinida endi o'z-o'zini o'tirgan kishi Alloh taolo jahannam azobidan qutqaruv so'rab, jannatni so'rab, onga endi duolar qilib, Qur'onlar bag'ishlab
ruxsat etdilar. Qiyomat kunida endi onun hukmi endi u kishining hukmi Alloh taolo Alloh taolaning tilagiga bog'li. Agar endi Alloh taolo tilasa g'afu etdi, agar tilasa azobli. Ne uchun kishilar o'z-o'zini o'ldirgan qaror qiladi? Narsa ularni shu narsaga tarab. Kishini o'z-o'zini o'ldirib, o'z-o'zini qo'l solinib. Birinchi, eng birinchi sababi endi u Alloh taolaning Alloh taoladan umidini uzib. Alloh taolo Qur'onda ya'ni umidli bo'lar, ya'ni kishi umidini Alloh taolo rahmatidan uzmasga qo'shib aytdi. ولا تيأس من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون الله من رحمتنا تسمعش الله من رحمتنا بارتك كافر لنا مثل رب زادر يعني كشة تشك لك كافر سا آمن بو دنيا دا يشيس كلمي باشوي بو دنيا دا problem alardan türlü meşakkatlerden qutulur üçün öz-özünə pul salıb Allahdan qutulurğa dilir. İslam dinində indi şuşa öz-özünə pul salını, şükürlükə verilib öz-özünə pul salıb, pul salıbğa indi şeytan İslam dinində bu öz-özünə pul salıb indi o şeytanın vasvasəsi. Həm kişi şeytanın vasvasəsinə verilib şeytan onu əkrin gəlginə öz-özün ötürü fikrini onun kongülünə sala həm indi kışı ahırda dedik şuşu nəticədə indi öz-özün ötürüqə dedik karar qala şuşu şeytanın vəs-vəsəsinə girilib öz-özünü ötürsən dünya məşəqətlərindən qutulasın deyib bu nə şuşu yolda kullansan nə sənə şirinlik buladır İndi o şeytanın vasıfasına birilir. Hem indi jinnilik katıver akirisinse tağın da korkunuşra, tağın da katıra gazapta düşer buna. Kışıga indi şeytan şundi peki vasıfasını kılıp bu dünyada yaşamın mağnası kalmadı. Seni kaderini bu dünyada bir kimde yaratmayı, sen bir kimde de kirekmeyin de. Nəsəgə yaşıysın indi deyib, şundi etik vəsvəsələr sonra. Həm kişi şeytanın şu vəsvəsəsinə aldanıb, dünya məşəqətlərindən tutulam deyib, öz-özünə pul salar. Kişi şuşa şeytanın vəsvəsəsindən tutulur üçün, indi ona özünün etik imanının üstündə işlərə girək. Çünki Şeytanın vasvasəsinə öz-özünə, öz-özünə ötürü etik niyyətinə şeytan etik imanı bulmağan, yəki zəqib imanlı kişilərinə verilər. Allahqa həm qiyamət gününə ışanışı kişi bu dünyanın yaşav, bu dünyada yaşavının asıl mənəsini anlayır. Bu dünya o sınav, sınav uğrunu. Bu öz üçünə türlü ağırlıqlar, məşəqətlər, şuayıq, rahatlık, həm күңілінің әйтік шатылып, кешіре тұрған мүзгілдеріне өз ішіне ала. Кіші өмірі бойы да гүл рахатта яшы үшін келмей бұл дүнияға. Аллах тәлі вақыт-вақыт аны рахатлық та бірі ама, қай бір вақытта ауырлық та бірі, рахатлық білен ауырлықты алмаштырып тұра. Аллах тәліге ұшанушы кіші, бұл ауырлықны да, рахатлықны да бір түрлі етіп бағылайды. Әм Çünki Allah dəli birgən bütün nərsədək kişi üçün xayirli. Allah dəli Qur'an-də avruqlarla ışıraman kişilərini sündürüb eydə فَاِنَّ مَا عَلَى عُسْرِ يُسْرَى اِنَّ مَا عَلَى عُسْرِ يُسْرَى Dürüstlükdə avruqlıq bilən zinginlik, dürüstlükdə avruqlıq bilən zinginlik girədi. Allah dəli bu ayətdə bir avruqlıqdan sən bir küp zinginliklər kilovu durumda xəbər edir. Əgər də indi kişi düşünkilikə verilsə, yəki onun işi qoşsa, Peyğəmbər sallallahu aleyhi və səlləm andı kişigə şuşundi duanı uqura qoşar. Kim divanı uqursa, Allah dələ onun iş qoşuğun həm qayğısın bitirə, həm indi kümrünə
ibn amatik, nasibati biyadik, madin fiyya hukmuk, adlun fiyya qadauk, es'aluke bi kulli ismin huwa leke semmeyte bihi nefsek, au anzeltehu fi kitabik, au allamtehu ahadan min halkik, au istakşarte bihi fi ilmin gaybi indek, أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. يعني onun manası ya Allah min senin kulun senin kulun bulgan iratının balası min senin kulun bulgan kadın kızının balası minin malga şaşım senin kulunda yani sen minin bilen işik bilesin şu an idara etersin şunu işletersin. Мен қарата сенің қарарым мүтәлі, сенің хүкімің ғадыр, мен сенден өзім атаған, әм китабында индірілген, әке мақлықларым арасында біресіне үйрелген, әке өзімнің яшырын ғылымында көрсетпеші қалдырған бүтін есімлерім білен сұрай, Құрәнні үйрегімнің ясы, күкірегімнің нұры, әм қайғымның ашуы, әм ішімнің құшыруын бітіруші ет. Деп, дұға қылса дейді, кішінің көңіліне Аллах тарихатлық салады. Сахабалар шушы дұғаны ешіткәш, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямнан сұрайлар, бізге бұл дұғаны үйренуге керек ме, үйренейік ме деп. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, бұл дұғаны ешіткен һәр кіші оны үйренуге тиіс деп айтты. Аллах тарих баршаларымызға да көңіл түшінкілігіне ерігуден сақтасын. Қайғыға беріліп, түрлі күнәхлар қуудан сақтандыруға насип етсейді. Бәрәкаллаһу ләнә вә ләкум фил Қуръәнил әзим, вә нафа'на вә ийякум бил аяти вә зикрил хаким, иннаһу хуәс-сәмиъул алим.